بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع تورتنچه درس. مين دان ديان يعني. مين بازار دان اويگه كتم يوكي مين اوي دان بازار گه كتم ديگه دان باركو مين سنف دان چقدم مانا شو دان. تأمل اويلب كور اليابانو يابونيا ديان يعني. من الياباني يابونيا دان مانا شو مين نيام harf deyiladi. Mana shu mindan keyingi kelayotgan so'zni ham oxirini i qilamiz, xuddi fi alayga o'xshab. Mana bu yerda min al mina, ya'ni al degi a, min degi aga o'tgan deyaptilar. Shuning uchun biz min al yabani, Yaponiyadan deymiz. As-sinu Xitoy degani. Min as-sini, Xitoydan men Yaponiyaga ketdim degandagi dan bor-ku ana shu minassini Xitoydan. Men onamdan bolalar bilan o'ynashni so'radim degi bor. Men onamdan, men otamdan ruxsat so'radim degi dan. Xo'p, ya'ni bir so'zdan alohida turganda min bo'ladi. Ana endi bir so'zdan ikkinchi so'zga o'tayotganimizda esa mina bo'lib nini tepasiga a beramiz. Hop, al hindu hind, Hindiston degani. Min al hindi, Hindistondan. Hop, al mudarrisu o'qituvchi. Bu yerda endi mudarris bilan Muhammad ismli bir bolaning so'zlashuvi bo'ladi. Al mudarrisu o'qituvchi. Min ayna anta, sen qayerdansan? Mindan ayni qayerda, anta sen. Min ayna anta, sen qayerdansan deb o'qituvchi so'rayapti. Muhammad, Muhammad aytayaptiki, ana minal yabani, men Yaponiyadan. Mana ana men degani. Ana men qayerdansan degan gap arab tilida min ayna anta bo'ladi. Javobiga ana minal yabani, ana minal yabani, men Yaponiyadan. Agar siz O'zbekistondan bo'lsangiz, ana min Uzbekistan qilasiz. Ha? Xo'p, al mudarrisu va min ayna ammarun, va ammor qayerdan? O'qituvchi so'rayapti. Va ammor qayerdan? Min ayna ammarun. Muhammadun huwa min as-sini. Muhammad javob beryapti, u Xitoydan. Min as-sini, men oxirini i qilib yubordi. Min xuddi fi alayga o'xshab. Al mudarrisu o'qituvchi. Va min ayna hamidun, Hamid qayerdan? Muhammadun huwa min al-hindi, u Hindistondan. Mana al-yabanu, mana kartadagi joyi. Hop, bugungi darsim shundan iborat, shuni yaxshilab qamrab olamiz. Hop, bu yerda aytib qo'yay, Hamid bu o'g'il bola bo'lgani uchun huvani ishlatdik. Agar o'qituvchi qiz bolani so'raganda biz hiyani ishlatar edik. Bu yerda ham, tepalarda ham, hammasida xuddi shunday.